Oy, valla, ne? Mana shu uy. Men sizni tushundim. Endi yoshlar bir-birini yoqtirishgan ekan, biz nima ham derdik. Lekin tog'alar bilan bir maslahatlashsam degandim. Yana nimasini maslahatlashasiz? Ha, 2 yildan beri gaplashib yurishgan bo'lsa, qolaversa juda ham ko'tariladigan vaziyatda emassiz. To'g'rimi? Qaroring qat'iyligiga ishonching komilmi? Ha dedi. Yaxshilab o'ylab ko'rdingmi? O'yladim. O'g'lim, men seni tanlovingga qarshi emasman. Lekin esingda bo'lsin. Bu seni tanloving, o'g'lim. Va sen uning uchun javobgar bo'lasan. Oxirigacha javobgarsan. Şunda. Yaşımsan? Ne mi buldu? Tinchliyim mi? Yok, joyinga kirib yot. Amina. Uxlab qopman. Tush. Yomon tush ko'rdim. Hammasi yaxshi. Bo'pti, tur o'rningdan. Yur, kirib yur, kel. Amina, Amina. Yo'q. Nazorat ishiga tayyorlanishim kerak. Kech bo'ldi, ertaga o'qiysan. Tur, charchab qolasan. Ertaga topshiramiz, birinchi para. Dam olmasang, bu ahvolda topshira olmaysan. Charchab qolgansan-da. Tezroq kirib yur, tushundingmi? Xo'p. Harakat qilaman. Siz uxlayvering, xo'pmi? Bo'pti.
Labay hocam. Hazır. İnsof degan narsa bor mu kelin? Assalamu alaykum hocam. Dişim bo'lay deyapti. Hovlini sıpırıp, sıdırıp. Egerlangan otdek bo'lapsiz, ha? Yo'l bo'lsin. Birinchi paraga borishim kerak hocam. Dekanning darsi. Nazorat ish topshiramiz. Qarang-a. Bu uy ishlarini kim qilarkan o'rningizga? O'sha dekaningizmi? Yo shaxsan rektor kelib, o'zi suv sepib, supurib qo'yadimi hovlimizni, a? Oyjon, ming bor uzr, lekin bugun bormasam bo'lmaydi. Shundoq ham to'y bilan bo'lib rosa dars qoldirdim. Siz menga ta'na qilyapsizmi? To'y bo'lganini, shu uyga kelin bo'lib tushganingizni minnat qilyapsizmi menga? Yo'q, ey oyijon, nega unaqa deysiz oyijon? Men faqat oyijon, shundoq borib nazorat ishini topshirib darrov qaytaman. Kelib hamma aytgan ishlaringizni o'zim qilib qo'yaman. Oyijon, faqat hozir boray. Kelib hamma derazalarni artasiz. 2 oy bo'ldi kelin bo'lib tushganingizga. Qo'lingiz derazalarga tekkani yo'q. Xo'p bo'ladi oyijon, mayli. Yaxshi o'tiring. Kelganimdan keyin hamma derazalarni chinnidek qilib qo'yaman. Tezroq aytishga harakat qilaman oyijon. Yo'q. Nima qilasiz shoshilib? Bemalol shoshilmasdan kelavering. Alo. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom bolam, yaxshimisan? Ha, rahmat. Tinchmisan? Ha. Sog'liging yaxshimi? Yaxshiman oyijon. Uydagilar hamma tinchmi? Kuyovim yaxshimi? Hammalari tinchmi? Bezovta qilmadim. Yo'q, rahmat. Hammamiz yaxshimiz oyijon. O'zingiz tuzuk bo'lib qoldingizmi? Qon bosimingiz ko'tarilmayaptimi? Yo'q qizim, hammasi yaxshi. Men yaxshiman, xavotir olma. Qizim, kecha daraging bo'lmaganiga xavotir olib, qo'ng'iroq qilmoqchi edim. Kech bo'lib qoldi. Qaynonangdan biroz tortindim. Uzr oyijon, qo'lim tegmadi-da. Kechgacha muroqba qildik. 2 to'g'ri qulflarini tozalaguncha. Ha qizim, mehnatdan kim olibdi? Baraka top. Yaxshida. Ishdan qochmayman oyijon, bilasiz-ku. Faqat shu darslarimga ulgurmayapman-da. Mayli jonim bolam, ozgina qoldi, chida. Xudo xohlasa, o'qishing bitadi. Diplomingni ham olasan. A? Menga qara. Kontraktingni to'lashdimi? Va'da berishgandi-ku. Kuyov borib keldimi qizim? A? Qizim. Hal bo'ldi, xavotir olmang. Ha, yaxshi baraka topishsin. Birlari ming bo'lsin. Sen ham kuyovim bilan qo'sha qarib yurgin bolam. Hozir umuman sharoitim yo'q, bilasan-ku. Gapimni eshitmayapsiz-a? Bugun ogohlantirish berishdi, deyapman. Bir hafta ichida to'lamasak, institutdan haydalar ekanman. Akademik ta'til olsang-chi? Ha? Nima deyapsiz? Oxirgi kursda-ya? Bitta semestr qolgandi-ku o'zi. Qanaqa tushunmagan odamsan, ha? Bir tiyin pulim yo'q desam tushunmayapsan-ku vaziyatni. Hamma yiqqanim shu to'yga ketdi. Xabaring bor-ku o'zingni. Unda nega to'ydan oldin meni ishdan bo'shatib oldingiz? Kontraktingni o'zim to'layman deb. Birinchi kursdan beri o'qishni ham, ishni ham eplab, hech kimga og'irligimni tushirmay kelayotgandim. Birinchidan, o'qishingni pulini rostdan o'zim to'lamoqchi edim. To'yni taqir tuqiriga shuncha pul ketishi tushimga kirib chiqdimi meni ham? Ikkinchidan, ham o'qib, ham kechgacha ishlaganingda, onam bilasanmi nima degan bo'lardilar? Hozir mana bitta o'qishga borib kelishingga shuncha mashmasha. Xo'p, nima qilamiz unda?
Belki o ayından sorup durarsan. Hı? Bir tursalar eğer, kolumge pul tüşü bilen kaytaramız, doğrusu. Yok. Siz toyga bor pul izleşletken bu siz. Men onam yana boşlar geçe kazge bottiler. Oyjon orzu havasını deyip. Bo'ldi qilendi. Boshlama sen ham. Nima qildingsan? Ko'chaga chiqib o'g'irlik qilaymi? Bankmakni o'g'irlaymi borib? O'maraymi? Şu nafaqaga ertaroq chiqib qo'yimanda, o'g'lim. İşləb turganimda ishxonam orqali to'lavararmidik maoshim hisobidan. Sog'lig'ingiz ko'tarmasa qanaqa ishlaysiz dedi. Qo'ying, o'ylamang. Essiz, essiz. Hop. Nima qilmoqchisan endi? Bir bankdan surishtirib ko'raychi. Talabalarga qanaqadir imtiyozlarmi? Kredit bor edi shekilli. O'xshasa o'xshadi. O'xshamasa nima deganing bu? O'xshamasa kelinim diplom olishga bir qadam qolganida nima haydaladim o'qishdan. Yo'q. Unaqasi ketmaydi, o'g'lim. Yigitda eng birinchi o'rinda labiz bo'lish kerak. Bo'yningga olib va'da berganmisan? Bo'ldi. Joningni sug'urib olishsa ham o'sha lafzingda tur. Bo'pti, Siqilaverma. Yaxshi ham dadang bor. Bir ilojini qilarmiz. U bu kimdan qarz ko'tarib bo'lsa ham to'laymiz. Faqat onangga bildirma. Bo'pmi? Qop, tushundinga? Tushunarli. Voy bu, hay! Qaysi kallangiz bilan eshikni ochib qo'ydingiz? Axir uyim tutunga to'lib ketdi-ku. O'zida bo'lmasa ham qiyin ekanda. Qani bo'lib qoldingizmi? Yaxshilab qizartiring. Bilasiz-ku o'g'lim, qarsillagan frini yaxshi ko'radi. Tezlashing. Haligi oyjon. Ertaga uyga borib kelmoqchi edim. Maylimi? Tinchlikmi? Ramazondan oldin oyimni ko'rib kelsam degandim. Yaqinda borib kelgandingiz-ku? 15 kun bo'ldi-ku, oyjon. Nima qildi 15 kun bo'lgan bo'lsa? Nima? Kun sanab yuribsizmi? Sog'inib qolgan bo'lsangiz, ana. Onangiz bitta tog'ari ko'tarib o'zi kelsin. Mendan 3-4 ko'ylak ortiq yurtgan qudam bor, deb meni yo'qlab kelsin. Odamlarga o'xshab shaklik qilib. Yo nima, arzimaymanmi? Yakka-yu yagona o'g'limni berib qo'ygan bo'lsam. O'zida bo'lmasa qiyin ekan. Kelinposha, mana bu karamdan bitta salatam qivoring. O'g'limga vitamin. Xo'pmi? Xo'p. Ha? Nima bo'ldi? Nimaga yo joydan piqqillab o'tiribsiz menga? Menga qarang, kelin. Bunaqa ko'z yoshlaringiz bilan rahmimni keltirmoqchi bo'lsangiz, adashasiz. U erkaklar ayollarni makriga aldanib, darrov chuv tushib qoladi. Ko'ngli yumshab ketadi.
Menga bu nog'malaringiz o'tmaydi. Kelaver, Oyijon. Ichkarida bo'lsalar kerak. Kelyapman. Assalomu alaykum, Oyi. Mehmon keldi. Assalomu alaykum, opajon. Voy. Va alaykum assalom, Qudajon. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Qay shamollar uchirdi? Men olib keldim. O'sha tomonga o'tgandim, ishim tushib. Yuring biznikiga, aylanib kelasiz dedim. Voy, ajoyib ish qilsang-ku, o'g'lim. Voy. Omina. Charchamay keldingizmi, Quda? Omina. O'zingiz tinchmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Kim keldi? Hozir. Tinch omon yuribsizlarmi? Yaxshi. Kuyovim qo'ymay. Juda ajoyib ish qilsan-da, o'g'lim. Olib kelib Qudajonimni. Baraka top. Bahriddinjon meni shoshirib qo'ydilar. Yo'lda to'xtab, biron bir tansoqroq taom olaman desam. Ye, nimaga oyi? Mana to'rt oldik-ku, bo'ladi shu. To'g'rimi? Voy, nimalar deyapsiz, Quda? To'g'rimi oyi? Nima qilardiz, ovora bo'lib, shuni ham olib kelmaslik kerak edi. O'zi men boshqacha kelmoqchi edim, Qudajon. Kel. Uzrlik egam. Assalomu alaykum. Hay, kelin, ehtiyot bo'ling. Keling. Yaxshi keldingiz, Mayjon. Rahmat. Shoshilma, bolam. Qayerdan kun chiqdi, Oyijon? Yaxshi keldingizmi? Yaxshiman. O'zing yaxshimisan, bolam? Ha. Yaxshi yuribsiz. Ha, yaxshi, yaxshi yuribdi qizingiz. Oydekkina bo'lib, uylarni to'ldirib yuribdilar. Oyijon, bir to'yib oldi-da, yig'loqi. Ha? Yaxshi bo'ldinglar. Juda ham xursand bo'ldim. Rahmat. Qani, bo'lmasam, Qudajon, uyga marhamat qiling. Xo'p, kiring, Oyijon. Juda ham yaxshi ish qilibsiz, Quda kelib. O'zim ham Omina xonni bugun erta oldingizga yuboraman deb turuvdim. Ramazon oldi. Oyizni ko'rib keling deb aytmoqchi edim. Ha, o'zingiz kelib qoldingiz. Boringizga shukr, Qudajon. Umringiz uzoq bo'lsin. Tanijoningiz sog' bo'lsin. Aytganingiz kelsin, Qudajon. Aytganingiz kelsin. Ha, kelin poshsha keling. Qizim, labiyo'cha bu yoqqa kel. Nega bunday yuryapsan? Oyog'ing yomon ishib ketibdi-ku, bolam. Voy, hay endi bo'ladi-da, ikki qatli-da, Qudajon. Axir bekorga og'ir oyoq deyishmaydi-ku, a? Ish qilib, sog'liging, buyraging yaxshi, a, bolam? Doktorga ko'rinyapsan. Qizingiz doktor ko'rigiga har oy kuni-kunida chiqadi. Hech ham xavotir olmang. Choyingizdan quying. Yaxshiman, oyi. Bugun sal ko'proq suv ichgandim. Ha. Shunga bo'lsa kerak. Qaytarmang. Uzr, Qudajon. Ko'rib qo'rqib ketdim-da. Ko'rib turibsiz. Ko'rguday qizingiz bor ekan. Rahmat qilsin. Ey, Qudajon, bizning paytlarimizni eslang. Bunaqa kir mashinalar, tayyor issiq suvlar qayoqda edi. Qornimizni qappaytirib, chelak-chelak suv tashib, tog'ra-tog'ra kirlar yuvardim. Mana, ko'rib turibsiz, o'lganim yo'q. Hozirgilarga mazza. Kerak bo'lsa, ovqat qilmam urintirmaydi o'zini. Hamma yoq dastavka. Ha. Shuni ayting. Kelin poshsha. Qani ovqatingizni dastavka qilmaysizmi? Bo'la qoling. Xo'p, bo'ladi. Hozir, Oyijon. Chaqqon, chaqqon. Zo'r-ku. A bu somsani boplabdi-ku kelining. Yumshoqqina-ya, buni qara. Baraka topsin. Shirin chiqibdimi? Keliningni qo'li juda shirinda. Xuddi qaynonasini o'zi. Ol. Yana nima bo'ldi? Qaysi kelini bor uyda? Saharlikka istilgan osh yeyiladi. Bunday tarbiya ko'rgan bo'lganida o'zi roza tutmaganiga yarasha kechasi erinmasdan turib qaynotasini og'ziga yoqadigan yangi taomlar qilsa bo'ladi-ku. Voy, onasi ey, onasi ey. Birinchidan menga
mana shunaqa sovigan osh yoqadi. Bildingmi? Yo'q, qachondan beri dadasi? Sen tura olmagan, o'sha yoshligimdan. Faqat shuncha paytdan beri senga bildirmaganman, bildingmi? Issiq issiq oshlarni puflab, sovutib, ovora bo'lmagin deganman. Ikkinchidan, mana uni olginda, ma, choyni quy. Somsadan yeb ko'r o'zinga. Ey, baraka topgur. Ha, choyingacha damlab qo'yibdi-ku, ha. Yana nima kerak senga? Marhamat. Keliningiz damlagan choydan iching. Baraka topsin kelin, baraka topsin. Ha buni mazasini qara zo'rligini. Kiyguti ham qo'shibdi. Bay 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 bay. Ha baraka topsin. Uchinchidan ko'rib turibsan keliningni, mazasi yo'q, zo'rg'i yuribdi. Ha butun bir insonni dunyoga keltirish osonmi? Ha, menga qara. Sen o'g'lingga tayinlab aytgin. Kelinni doktorga olib chiqsin. Xo'pmi? Odamga bekorga gapirmagandir. Abbo. O'zi shu gapni bekor aytdim sizga dadasi. Biz ham tuqqanmiz. Lekin hadeb bunaqa ahvol qilmaganmiz. Kelinman deb belni mahkam bog'lab bir uy odamni xizmatini qilganlarim esingizdan chiqdimi? Ha, bu keliningiz bo'lsa, salga yotib oladi. Inqillab, belini ushlaydi, boshini ushlaydi. Hech bo'lmasa ro'zani hurmatda yo'qmi? Meni o'g'lim shunaqa xotinga loyiqmidi? Ko'zi ko'r bo'lmasa mana shunaqa xotinni olarmidi, a? Mana shunaqa bo'ldi qila. Yig'ishtir. Ro'zani hurmatimish. Ro'zani hurmati bo'ladigan bo'lsa, sen birinchidan g'ibatingni yig'ishtir. Tushundingmi? Anu, keliningni malomat qilishni ham yig'ishtir. Undan ko'ra insof so'ra. Meni? Ha, o'zingga ham so'ragin. Ol somsayi. O'g'ling chaqir. Og'zini yopsin. Vaqtdan bo'lib qoladi hozir. Bechora o'g'limni uyg'otadigan odam ham yo'q bu uyda. Bahriddin. Tura qol o'g'lim. G'aflat bosib yotmasdan. Hey, bo'lib qoldingmi? Bo'ldi, bo'ldi, dada. Bo'la qotdi. Ja toza bo'lish shart emas. Ertaga yomg'ir beryapti. Onasi? Ha? Barna. Hozir. Chaqirdingizmi? Ha, kartoshka piyozdan tashqari yana nima kerak? Bira to'la bozorga o'tib olib kelaman. Yo'q, hammasi bor, dadasi. Bormi? Hammasi bor. Dadajon, ko'proq tuxum olib keling. Dumba yog'i ham. Ha, ha. Qani qo'shib tur. Dumba yog'ini nima qilasiz, kelib poshsha? Bo'g'irsoq, yana nimadir pishiriq qilamizmi degandim oyjon haytkada. Kim? Bizmi? Dadasi? Ha. Kiyimingizni almashtirib oling. Dazmollab qo'yganman ichkarida. Ha, xo'p. Ha, bo'ldi, baraka top. Menga qarang kelin poshsha. Mabodo xabaringiz bo'lmasa aytib qo'yay. Bu sizni birinchi haytingiz. Va unga bo'g'irsoq ham, boshqasi ham sizni uyingizdan keladi. Sizni. Onangizga ayting. Haytlini chiroyli qilib jo'natsin. Xo'p, potaxadagiga o'xshab, mahovga oshna yo'qlov qilmasdan. Bilib qo'ying. Men emas.
el yurtni qavm qarindoshlarimni oldida siz bilan onangiz sharmanda bo'lasiz. Onangizga tayinlab ayting. Kamida 40 ta to'g'rani bezatib jo'natmasa, rozi emasman. Nima? 40 ta? Ha, 40 ta. 39 ta emas. Oyi, oshirib yuboryapsiz lekin. Sen aralashma. Biz o'zimiz kelishib olamiz. Yo'q, oyijon. Bunaqada siz bilan hech ham kelisha olmaymiz. O'sha el yurtingiz nima? Alla kimlarni gap so'zi deb. Onamni ortiq qiynashni xohlamayman. Ertaga isrof bo'lib pochoqqa ketadigan matohlar uchun ularga zulm qila olmayman. Shundoq ham bitta tarbiyachini maoshi bilan to'yda og'zingizdan chiqqanini qildilar. Qiladi-da? Tarbiyachi bo'lib turib, o'zini qizini tarbiyalay olmagandan keyin tilim qisir bo'lmasin deb qiladi-da. Oyi, bo'ldi qiling iltimos. Sen bola menga do'q qilyapsanmi? Iltimos deyapman. Bo'ldi. Bo'ldi oyijon. Dasturxoningizga nima kerak bo'lsa, mana men o'zim harakat qilib hammasini qilaman. Amina. Bo'ldi qilsin ham. Lekin onamdan hech nima kutmang. Xafa bo'lasizmi, yo'qmi, o'zingiz bilasiz. Amina. Yaxshi. Unaqada men ham hayit kuni ostonamizga o'tirib olaman-da. Kim kelsa, eshikdan haydayman. Kechirasizlar, biz hayit qilmaymiz. Qudam qiziga to'g'ri jo'natmadi. Chunki kelinim dasturxonga arzimaydi. O'g'limga juvon olib kelganman deyman. Bo'ldi, oyi, bo'ldi. O'ldirib qo'ying, yundan ko'ra. Bo'ldi deydi. Endi. Bo'ldi qal. Assalomu alaykum dada. Ha, va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Kelin tuzdingmi? Olib qolishdimi? Olib qolishdi. Juda ham unaqa xavfli emas ekan-u. Har ehtimolga qarshi 3-4 kun doktor nazoratida bo'lib tursin deyishdi. Mayli, yaxshi bo'pti. Bahonada ozgina dam oladi. Onangni g'idi-bidisidan. Dada. Shu Aminaga uylanib xato qildimmikin? Nima? Afsuslanyapsanmi? Men sendan o'shanda so'ragandim, ha? Ishonching komilmi deb. Ertaga afsus qilmaysanmi deb. Ha? Yo'q, men yaxshi ko'raman uni. O'sha zo'ravonlarga uchrab qolgani uni aybi emas-ku. Uni ham baxtli bo'lishga haqqi bor-ku, demaganmiding? To'g'rimi? Hamma gap shunda-da. Dada. Omina bu uyda baxtli bo'lishiga ko'zim yetmaydi. Lekin gap menda emas dada. Oyim shu umrini oxirigacha boshiga tushganini yuziga solib ko'zini ochirmasa kerak. Hammasini ko'rib, bilib, tushunib turibman, o'g'lim. Senga ham oson emas, to'g'ri. Lekin men bilgan bittagina haqiqat bor. Sen bilan u haqda juda ko'p gaplashganmiz. Erkak
oilasi uchun javob beradi. Aytgan so'zi uchun ham javob beradi. Qarori uchun ham javob beradi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Amina. Men ahmoq o'sha kuni. Ishxonangda bo'lib tursang, o'zim olib ketaman deb choyxonada ulfachir qilib o'tiravermaganimda. Ana va ifloslarga duch kelmasmiding. Ko'ngling sezganding. Qancha gapirding ya? Kech bo'lib ketyapti. O'zim vaqtliroq keta qolay deb. Hammasi meni deb bo'ldi. Chaqiraman deb turgandim. Vaqt bo'ldi, o'tiring. Ya Allohim, tutgan ro'zamni sizdargohingda o'zing qabul ayla. Xato kamchiliklarni o'zing kechirgin. Allohu akbar. Choy ichi issiq choy. Qayoqqa? Ovqat suzaman. Dadasi. O'g'limiz 2 kundan beri yo'q. Telefoni ham o'chiq. Qayerda bo'lishi mumkin? Sen bilasan. Qayerdaligini ham, nimaga ketganini ham. Barno. O dadasi keldingizmi? Tinchlikmi? Dadasi tinchlikmi? Ha, tinchlik emasda. Voy men o'g'li, nima bo'ldi? O'g'limizni Meliza xonaga olib ketib qopti. Nima? Ha, qamab qo'yishibdi. Qamab qo'yishibdi? Ha, shunaqa. Voy. Voy, o'lib ketib qo'ya qolay. Voy, voy. Dori qayerda edi? Dori? Hozir. Ha, bo'ldi, topdim. Voy, endi nima qilaman? Voy. Voy, qanaqasiga? O'g'irlik
üstü döşeşipti. Ben oğlumuna kıymaz. Yok yok. Oğlum buna kıymaz ki beni. Nimalar diyapsız? Menge kara, mana onu iç. Bizde hazır kesel bo'lishga hakkımız yok. İç. İç, iç, iç. O'zingni qo'lga ol. Bardam bo'l. Xo'pmi? Bolamga kimdir düşmanlik qilgan. Kimdir uni ko'ra olmaganidan. Yomon bola emas unaqa. Yoki birov bilan adashtirishgandir. Kim bilan adashtirishadi? Kim bilan? Yarim kechasi yo'l yuzidagi do'konga kirib o'g'irlik qiladi-yu, adashtirishadimi? Yarim kechasi? O'g'limiz do'konda nima qiladi? O'g'irlik. Boshqa nima qilardi? Aqli bo'lsa, o'sha oynavat eshikni sindirib, ichkariga kirib, kassadagi pulni oladimi? Ey ahmoq, kallasi ishlaydimi o'zini? Hamma yoq signalizatsiya bo'lsa, ishlab ketgan. Darrov mana signalizatsiya o'sha organ xodimlariga borgan, kelishibdi, shapp ushashibdi. Qo'liga kishan solib olib ketibdi. Voy sharam. Voy bolam. Voy bechora bolam. Bola jonim. Mana seni yerga qo'y. Voy endi nima bo'ladi? Endi nima bo'ladi? Nima bo'lardi? Qamashadi. Kamida 5 yilga qamashadi. Voy bo'lmasa 5 yil? Ha. 5 yil? Ha, olib chiqib ketishga ulgurmagan bo'lsa, nimaga 5 yilga qamaladi? Nima? Bir yo'la hammasini o'g'irlab, 10 yilga kesilsa yaxshimidi? Yo'q, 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 yo'q. Yo'q. Xudo saqlasin. Yo'q, bolajonim. Bolajonim. Voy bolajonim. Bolajoningdan seni. O'g'limiz tuzilmish qilib ko'rdingizmi? Qanday ko'raman? Ana u tergovchiga ham shu rosa yalindim, ko'rsatgani yo'q. Bolajonim, ish qilib ana ular bolamni boyib qilib qo'ymasin. Bolam, bolajonim. Xudoim. Menga qara. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Menga qara, siqilaverma. Bo'ldi. Menga qara. Bir yo'lini qilamiz. Qilamiz. Men boya bir yaxshi advokat bilan ko'rishdim, gaplashdim. Og'aynlarim top berishdi. Rosa zo'r deyishdi. Narxi ham o'shanga yarasha ekan. Mayli. Mayli. Mayli qancha pul ketsa ketsin, bolamizni chiqarib bersin, bolamizni qutqarsin. Oqlab berarkanmi ish qilib? Endi oqlab beradimi yo'qmi bilmadim-u, lekin ikkita yo'li bor deyapti. Rostami? Qanaqa? Qanaqa ikkita yo'l? Bittasi o'sha do'konning egasi bilan kelishinglar dedi. Agar u o'sha do'konning egasi, u meni yangi ishchim edi. O'sha kassani pulini sanashga men o'zim yuborganman. Hech qanaqa da'voyim yo'q, deb arizani qaytarib olsa, qo'yib yuborar ekan. Endi bu mo'xumroq oshnamasi kerak, o'g'onasi. Surishtirdim. Odam fe'li juda qattiq ekan, juda. Nimaga? Rozi bo'lmayaptimi? Endi rosa badjahl odam ekan, surishtirdim. Bildingmi? Voy bolam. Ikkinchi yo'lichi. Ikkinchi yo'li bor dedingiz. Ikkinchi yo'li bolamizni jinnixonaga yotqizish ekan. Nima? Ha, shunaqa. O'zi o'sha milisa xodimlari kelib ushlashgan paytda ham bolamiz qo'llarida pulni mahkam changallab olib, "Nuqul bermayman, bermayman. Bu pullar to'g'ri uchun onamga kerak. To'g'ri qilishlari kerak" deb rosa vas-vas qildi, bilding? To'g'ri. Ha. Mana shuning uchun ham advokat o'sha ruhiy kasalliklar shifoxonasiga yotqizinglar bolani. Oilaviy janjallar shunaqa bo'lib turgan paytda bola qattiq stressga tushib, mana shunaqa holatga tushib qolgan degan qog'oz kerak ekan. Bo'lmaganda bir 6 oymi, 1 yilmi yotish kerak ekan. Ana o'shanda sekin bu ruhiy kasal deb qaytarib, jinnixonadan olib chiqib olsak bo'lar ekan bolani. Bitta yo'li shu ekan. Baxrida jinnixonaga. Ha, bu ketishda baribir bugunmi ertami bir kun yotardi-da. O'sha jinnixonada. Bechora bola.
Beçara bolam. Nega? Nega unaqa deyapsiz? Nega jinnixonaga tushadi deyapsiz? Nega? Aralayverib, aralayverib kelinini yo'qotding. Bolangni ham miyasini aynitding-ku. Endi u qamoqqa tushadimi? Jinnixonaga tushadimi? Hammasi seni bo'yningda, seni. Dedesi. Ha, tuzayım sen. Yaşşı mı? Oğlun hakkı da uşak yap çünnin yemine. Cim. Kemendirovka çözülüp de dedim. Hop dedesi hop. Haması etkenizde. Gelin gelin kızım gelin. Assalamu aleyküm Aycan. Ve aleyküm assalam. Tüzük müsüz kızım? Yaşşı bab kaldıyız mı? Siz daha var olamadım. Bana... O'zim mana bunda yotib qoldim. Oyjon, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshiman. Nima bo'ldi sizga? Ha. Oyizam biroz qo'rqitdi bizni, ha. Endi hozir ancha yaxshi bo'lib qolgani. Xudo asrasin. Dori pori ichyapsizmi? Balki kasalxonaga yotqizish kerakdir, ha? Ha. Yo, kasalxona shart emas. Tekshirtirdik, qaratdik hammasini. Ha, uyda o'sha muolaja olsanglar ham bo'laveradi deshti. O'zimiz qarayapmiz. Qizim, yaxshi oyingiz. Choy damlab, og'zingizga yoqadigan nimadir ovqat solay, ha? Yo'q. Shoshmang, qo'ying choyni. Bu nima qilganingiz? Ha, men sizni bir o'sha uyga borib kelay deganingiz uchun olib keldim-da, qizim. Qo'ying qo'lingizni, ketamiz. Nimaga? Nimaga? O'zi endi quvvatga kirayotgan bo'lsangiz, qizim. Ha? Sizni o'zingizga parvarish kerak-ku hozir. Bu yoqda bu qayniningizga qarayman deb bir baloni boshlamang, qizim. Bo'ldi. Menga qolsa hozircha shu oyizga borib turganingiz yaxshi. Ha. Bu yoqda men o'zim oyizga qarab yuraman. Yo'q. Qanday qilib ketaman? Oyjonimni kasal ahvolda tashlab yonlarida qolay. Men qarayman qizim. Birinchi navbatda biz bolani o'ylashimiz kerak. Tushundingizmi? Ana shuning uchun siz Dadajon, bolaga hech narsa qilmaydi. Hammasi yaxshi. Oyjonimni bu ahvolda tashlab keta olmayman-ku. Og'ir ko'tarmasam keyin asabiylashmasam, qizim. Yo'q, yo'q. Yo'q. Asabiylashmaysiz. Va'da beraman. Hech qachon meni deb asabiylashmaysiz, qizim. Va'da beraman, bola. Amina xonim. Qizim. Agar meni kechira olsangiz. Kechiring. Hammasi uchun. Unaqa demang, oyijon. Siz kechiring. Hammasi yaxshi. Boya onayni oldida so'ralmadim. Qishloqdilar yaxshi yurishgan ekan hammasi? Ha, hammalari zo'r. Salom aytishdi. Ha, salomat bo'lsin. Hamma hayron. 10 yildan beri qorasini ko'rsatmagan Bahriddin qanaq qilib kelib bir hafta turib ketdi deb. Sherbek boboni aytmaysizmi ayniqsa? Yonlardan umman jildirmadilar. Ha. Sherbek amakim seni bolaligingdan boshqacha ko'rardilar. Rahmatli akamga o'xshaydi, derdilar.
Dede. Ha. Lekin yomonam qaldi ish qildik. Ha. Meni ko'mayli qishloqqa jo'natib yubordingiz. Oyim bu yoqda infarktmi, insultmi bo'lib qolganlarda bormi? O'zimni kechira olmasdim lekin. Ha. Uningga balo ham urmaydi. Organizmi baquvat. Xavotir olma. Dada, moshiningiz ko'rinmadi? Ha. Uningga o'g'limizning ishini bosdi-bosdiqgani haligi do'konning egasiga berib yubordim dedim. Shu bilan og'zini yopdim-da. Ha, o'zi bormi? Sotib yubordim. Shu qachondan beri alishtiramiz deb yurgandik-ku. Bahona bo'ldi-da endi. Yoniga ozgina hali yig'ib terganimizni qo'shamiz-da, bitta yangisini olamiz, o'g'lim. Xudo xohlasa. Qizim. Bo'ldi. Qo'ying shuni. Sizga og'ir ko'tarish mumkin emas. Og'ir emas, oyijon. O'zim qilaman. Qo'ying. Siz kirib yotib qoling. Bahriddin, bu yoqqa qara o'g'lim. Xo'p, ketyapman hozir. Bor, bor, qarash. Ko'staymasin, ko'staymasin. Rostdan o'zim olmishu, ha? Mana shunaqa gaplar. Boshda bugungi filmni ko'rib turib shu qayinni kelinni g'ada bidisi hech tovon bo'lmas ekanda deb o'ylagandirsiz, ha? Lekin guvohi bo'lganingizdek, bu qahramonlarimizning vaziyati sal boshqacharoq. O'rtada nozik bir masala turibdi. Shuning uchun ham qayinni arzimagan narsalarni bahona qilib alamini olib yurganda. Aslida bunday harakatlar ortida Barnoning o'g'lini taqdiriga tan berolmagani yotibdi. Bir tomondan uni ham tushunsa bo'ladi. Ammo Aminada ham nima ayb? Bechora shunaqa bo'lay debdimi? Azlarim, kelin-kuyov o'zidan tinib, baxtli yashab ketishi bu haliga nozik masalaga yoki sarpo suruqga umuman bog'liq emas. Muhimi er-xotinning yulduzi yulduziga to'g'ri kelsin. Ota-onalarini ham insofini bersin. Keyin yana bir gap. Afsuski keyingi paytda o'zbek xonadonlarida dama ko'zillar ko'payib ketyapti. Agar oilada erkak kishi bosh bo'lsa, hamma erkaklar xuddi qahramonimiz O'ktamga o'xshab oilani aql bilan boshqarsa, ko'p muammolar hal bo'ladi. Ilohim hamma ham o'zidan tinib o'tirsin. Siz ham o'zingizni asrang. Yana zangori ekran orqali ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.